Bir vaqtlar bir qishloqda tepalik bor edi. Uni odamlar arvohlar tepaligi deb nomlashardi. Shuning uchun odamlar u yerga borishmasdi. Biror bir uy hayvoni o'sha tepalikka adashib borib qolsa ham, egasi uni izlamasdi. Chunki u yerga poda boqqani borgan odamlar qaytmasdi. O'sha arvoh tepaligida poda to'dasi bor edi. O'sha to'dadagi hamma sigirlar xuddi kimdir ularni o'tlayotgandek ertalab birga o'tlagani chiqishar va kechga esa qaytib birga kirishardi. Lekin ularning ortidan hech kim yurmasdi. Kim ularni o'tlatib sutini olayotgani va u sutlar qayoqqa ketayotganidan hech kimning xabari yo'q edi. O'sha tepalikda bir kulba bo'lib, har kuni kechqurun undan tutun chiqardi. Xuddi kimdir ichida ovqat pishirayotgandek edi. Lekin hech kim o tepalikda hech qanday odamni ko'rmagandi. Odamlarning aytishicha, o tepalikda arvohlar yashab, odamlarning sigirlarini o'g'irlar va agar biror odam borsa u yoqqa, u qaytib kelmasdi. Shu qo'rquv bilan hech kim u yerga yaqinlashmasdi. Bir kuni Adham ismli cho'pon bola o'sha tepalikka keldi. U arvohlar tepaligida har kuni nima ishlar bo'layotganini ko'rdi. O'zi ham odamlardan ular haqida hikoyalarni allaqachon eshitgandi. Lekin Adham yosh va qo'rqmas bola edi. U tepalikni o'z ko'zlari bilan ko'rishni xohladi. Hatto do'stlari ogohlantirishsa ham, bu xavfli ekanligini eshitsa ham Adham ularga quloq solmadi. Kulbada va o'sha tepalikda nima borligi haqida Adham juda ham qiziqdi va shunchalik qaysar ediki, o'z bilganidan qolmadi. Shunda Adhamning do'stlari unga shunday deyishdi. Hey Adham, esingni yib qo'ydingmi? Agar xohlasang, o'sha tepalikka borishni, mayli, boraver, lekin u yerdagi kulbaga kira ko'rma. Chunki u yerga kirgan odamlar u yerdan hali qaytib chiqishmagan. Aqlingni yig'ib ol, bu fikringdan qayt. Agar aqling bo'lsa, bizni maslahatimizni ol. Lekin Adham ularni eshitmadi va qo'rqmasdan tepalikka bordi va kulba tomonga qarab yura boshladi. Adham kulbaga bordi va kulba ham oddiy odamlar yashaydigan kulbaga o'xshab ko'rindi. So'ng Adham baland ovozda shunday dedi. Hoy, kimdir bormi ichkarida? Ichkaridan hech qanday javob kelmagach, Adham qo'rqmasdan kulbaning ichiga kirdi. Kulba ichida ovqat tayyorlangan va bir chetga idishlarda taxlanib solib qo'yilgandi. Va boshqa yerida esa yotish uchun joy ham bor edi. Menimcha, bu yerda odamlar yashaydi. Balkim ular ish bilan ketishgandir. Ular kelgunicha maza qilib dam olib olaman. Shunday deb Adham kravat ustida uxladi. U uxlayotgan payt tashqaridan g'alati bir ayol ovozi eshitildi. U ayol ichkariga kirib, to'g'ri ovqatlar turgan tomonga yurdi. Uxlab yotgan odam uchun ham ovqat bormi? Shunday degancha haligi ayol Adhamning yoniga keldi. Hey, o'rningdan tur, ovqat yeymiz. Agar Adhamning o'rniga boshqa odam bo'lganida, allaqachon yuragi yorilib o'lib qolardi. Lekin Adham qo'rqmadi va shunday dedi. Ovqatni mehnat qilgan odam yeyish kerak. Men hech nima qilmadim-ku. Haligi arvoh Adhamga hech nima demasdan bir o'zi ovqatni yeb oldi. Va shundan so'ng Adhamga lom bilan bolta olib keldi va unga shunday dedi. Kravatdan pastga tush. Mana bularni olginda, men bilan yurtolaga yur. Men yurtoladan hech nima olib chiqmadimmi? Hech nima olib ham kirmayman. Qo'lida lom va bolta ushlagan arvoh Adhamga shunday dedi. Shundaymi? Yur men bilan. Yaxshi, faqat siz oldinda yuring. Men esa sizga ergashaman. Hay, mana bu yerni qaz. Nega ekan? Men hech nima ko'rmadim-ku. Shunda arvoh o'zi qazi boshladi va birozdan so'ng bir qozon topildi. Hay, ko'tar mana buni. Kim qo'ygan bo'lsa, o'sha ko'tarsin. So'ng arvohning o'zi ko'tarib yerga qo'ydi. Endi esa qopqoqni och. Men ochmayman. Kim yopgan bo'lsa, o'sha ochsin. So'ng arvoh qopqoqni ham o'zi ochdi. Haligi qozon oltin tangalar bilan to'la edi. Arvoh tangalarni yerga sochdi va uyum qildi.
Shu uyumlardan o'zingnikini topib ol. Agar to'g'ri topsang, tirik qolasan va men ham jodudan xalos bo'laman. Agar adashsang, men seni kulga aylantiraman va boshqa odam kelib, meni jodudan xalos qilmaguncha kutaman. Agar jodudan xalos bo'lsam, bir uyum tilla senga, ikkinchi uyum odamlarga va uchinchisi esa meni deb shu yerda o'lib ketgan odamlarning oila a'zolariga. Adham tilla uyumlarni sinchiklab ko'zdan kechirdi va shunday dedi. Mana bunisi meniki. Shundan so'ng mo'jiza sodir bo'ldi. Kulba charaqlab ketdi. Charaqlagan joydan esa bir chiroyli qiz paydo bo'ldi. U qiz Adhamga qarab turdi avvaliga va shunday dedi. Men jodudan xalos bo'ldim. Seni jasur va dovyurakliging uchun rahmat. Endi o'z dunyoyimga qaytib ketaman. Endi bu tepalik va bu yerdagi sigirlar va oltinlar esa senga. Shunday deb ko'zdan g'oyib bo'ldi. Adhamning eson-omon qaytganini ko'rgan odamlar hayratdan yoqa ushlashdi. Shunda Adham ularga hammasini so'zlab berdi. Shundan so'ng Adham o tepalikdan oltinlar evaziga uy qurib, baxtli hayot kechira boshladi. Please watch and subscribe to our channel and don't forget to tap the bell icon. Thank you.